zudlik bilan yashash uchun tayyor joyimiz, 2 etaj joyimiz zudlik bilan sotiladi. Shkanat baho bo'ladi. Bahasi ham Shkanat bo'ladi. 4 tuman markazida bo'ladi. Ibn Sino mahallasi, Ibn Sino ko'chasi bo'ladi. Bu yerda texnikum, texnikum yandan kirib kelaverishda shu joyimiz bor. Nargul anamizning joyi bo'ladi. Bog'bon nargularimiz joyi hamma biladi, gulchi, ya'ni fermer nargularimizni yashiga o'tgan barakali joy. Shunga Makka buni xudo xolasa kim olaman desam, inshaalloh xayrli bo'lsin. Shayson like bosib yaqinlaringizga tashlab qo'ysa, joy qarab birgan. Ibn Sino ko'chasi yana bir ses payni. Nab sesni o'sha yanında bo'ladi. Shuna bu texnik kaptandan kirib kelgan ko'cha 4 tuman markazi belada gazdan suyeti umuman muammo yo'q yana. Joyama qo'shlanadi, qo'shlar qilib yashab o'tiribdi hammasi. Yana xudo xolasa. Menda 5-son maktab bor. Dissatam yakın, mektebe yakın. Tahsil mektep yakın gana bo'ladi bunga. Yine xudo xolasa obzor bilan narsalar elde shuni chiqarib burchatga bo'ladi. Yine ishlar shipir novis. Bu do'kon ham maslashib solingan. Maslangan bu do'koni, lekin do'kon azroq ochganlar keyin yopganlar. Xo'p, yana berina chegarasini. Eldini atsam shuna qaraydi. Eriklari boyna, yimida bexisa bor, hamma narsasi tayyor debdi. Nargilam aytdi, xudo xolasa qaytib kelib beramiz dedi. Eldini chiqarib tutib boyna. İnşallah kim alsam xayrli bo'lsin. İçki, dükkanın içki. Yine gaz gap turibdi biladi. Gaz aseti umuman yo'q. Bismillah başınız xudo xolasa. Vodoprovod gap turibdi yine. Vodoprovod gap turibdi. Ariston nasos hamma narsasi tayyor turibdi. Prosta kelib yashasangiz bo'ldi xudo xolasa. Svetlar ham yonib turibdi yine. Shuni kelib yashaydi o'ng yer. Baxsam chiqadi, o'zim chiqadi. Ham dükkan olmaz sağarlar berini yine. Dükkan açib o'tirsangiz ham bo'ladi beda xudo xolasa. Xo'p, bismillah. O'zi ham bir giraverishda garaj desak bo'ladi, mashinangizni qo'ysangiz bo'ladi beda yine. Mesela masin girişten maslashgan. O'zining ishini katta ayvoni bor mana. Mahkam, pul, patolog ishlangan suyutlari bilan chiqarib turibdi xudo xolasa. Qazibek ham o'tiribdi ana shu. Yaxshi yeri, yaxshi odamning uyi. Barakali joy. Pulli adam, bozorchining yaxshi odamlar, ko'p odam doğulgan uy. Bir uylar bo'ladi, farzand doğulmagan, to'ylar bo'lmagan degan yerlar bo'ladi. Bu ko'chada yaxshi insonlar bor. Barakali joy. Barakali joy. Xo'p, ko'rsat qanday. Abzullarni danıştıraman xudo xolasa yana joylarim katta ishlangan yana. Xudo xolasa. Bahasidim Shkanat bo'ladimi xudo xolasa yana pul patolog ishlangan. Xo'p, yana bu yerda yana bir xonasi bor. Koridor. Koridordan buyoqda yana bir joy bor. Yana bitta baniymi, tayyor banisi. Shunday turishni yashasanglar bo'ladi, kosmetika remont etsanglar ham bo'ladi yana. Xudo xolasa. Qadimgi remontlar kim esladi? Maşallah. Nargilam yashib o'tgan joy bu xudo xolasa. Xayrli, barakali joy inshaalloh, osangiz ham zo'r yer inshaalloh yana. Bela kosmetika remont etib bersangiz bo'ladi. Atak joydim katta, slishkim katta joy. Hozir ikkinchi etajni ko'rsang, keyin charog'ini ko'rsataman. Birinchi ikkinchi etajni ko'rsang, 2 etaj bo'ladi bu. Bismillah. Hozir remont etib bersangiz, xudo xolasa zo'r joy. Bismillah. İkinci etajında. Aynen. Bu bellar remont ham shartamiz pashti. Aynen. Pulni yaxshi berasiz bela. Katta solingan. Gaz babillari bilasizlar. Aynen. Dar qizadi. Gaz atabini o'tiribdi, gaz bor. Hammadan bir xonasi bor. Bu yerda patib turibdilar, shunga ilib qo'ygan ekanlar. Endi nada xastaman men hozir. Kelib ko'raman desanglar, ketin olib. Ashtiraman, nargiga ham ilib qo'ygan ekan, patib turgan qo'ygan ekan. Xudo xolasa. Pastdan umr qoldirib, bemor bog'lanaversa, charog'ini bo'sitib berayman. İnşallah. Charog'ini. Hop. Charog'ini chiqsak, yana charog'dan men ham jasolanganman men. Maşallah. Yana. Charog'dan bir joy bor. Charog'ini chiqadi eshik. Yana katta deb solib qo'yibdilar. İnşallah. Charog'dan joy bor. Charog'dan qach yo'li bor. Tandir bor edi. Polni vodoprovod. Svet gaz hamma sizga turib charog'dan meni eriklar bor. Bu palma daraxtimi? Ne bu? G'oz meva turibdimi meni? G'oz. Xo'p, ne bu yoqda? Mana joylari bor yana. Mahana moslashgan, yasashga moslashganmi shunday. Menda hojatxonasi bor. Bu tarafdan shu malxona to'q boqsanglar bo'ladi yana. Polni ko'rsanglar bo'laveradi xohlasa. Xo'p, o'lmas, bahasini so'mmani o'lmas. Sen meni ko'rsatding desanglar, bahasini $62,000 aytilib turibdi. Baba, aytilgan baho sotilmaydi, qaytib kelishib beramiz. Üstüne gelen şapatlarını xudo xolasa kelishamiz yana. G'o'zlaringiz ham meva turibdi. Bilasizlar, g'o'zni tutib emas mana. Childan beri g'o'z meva turibdi yana. Maşallah, yap bu shun kelmas yana. Ko'rdingizmi? Hamma narsasi bor xudo xolasa. Yurib kelishib olaverasiz. Barakali joy, kim olsam inshaalloh xayrli joy. Nargilarimizning o'zining joyi shu. Yaxshi o'tgan. Tahsil maktab, 5-maktab desat, shahar markazi bilan. Arka tarafı shu katta Biruni ko'chasi bo'ladi.
Şuradan texnikum kaptandan girib kelaverishda aylanganingizda sesning yanında joy bo'ladi. Xudo xolasa inshaalloh kim olsam xayrli bo'lsin, barakali bo'lsin. Yaxshi kunlar bo'lsin, yaxshi kunlar bo'lgan bu joyda davomiy bo'lsin inshaalloh. Endi Ne'matovmi joyi bor. Shu yanginasini. Ne'matov ham yaxshi inson, Nargilam ham yaxshi inson inshaalloh. Siproylari, antina hamma narsasi tayyor turibdi. To'shab yashab ketaverasiz xudo xolasa. Yana bir de ko'chani boshini aptik pa. O'sha sesdan kaptan aylanganingizda o'sha joy bo'ladi xudo xolasa. Kelib ko'rib, kelishib olavering. 62 ming dollardan sal qaytadan yurib inshaalloh üstüne şapat nurun inshaalloh barakali bo'ladi. Bankat bolasizmi, boshqa ishat bolasizmi? Gashtirib beramiz xudo xolasa. Saloman deb kelsangiz bo'ldi inshaalloh, gashtirib beramiz. Sog' bo'lsa, omon bo'lsa, krasavchiklar aytpasi videolarimizda inshaalloh kanalimizga obuna bo'lib qo'ying inshaalloh.